olib kelish shu yurtdoshlarni qaytarib bu osonlikcha bo'lmayapti shu operatsiyada ishtirok etayotganlar ham hayotini xavfga qo'yib olloh uchun olib kelyapti endi rasul alayhi ssallotu vasallamni hadislarini eslaylik hajjatul vadoda rasullo alayhi ssalotu vasallam umrlaridi o'zi bir marta haj qilganlar shuni xayrlashuv haji vidolashuv haji deyiladi aytdilarki mo'minning mo'minga qoni halol emas qonini to'kishlik dedilar ular nima qilyapti musulmon musulmonni o'ldiryapti qanchadan qancha begunoh bola nima yetim bo'lib qolyapti ollohga borib aytib beraman senlarni deyapti rasululloh sollallohu alayhi vasallam musulmon musulmonni obro'sini to'kish mumkin emas dedilar hattoki ayol kishini ham qozful hamdeydi halol emas va musulmonning musulmonga molini talashlik nohaq bu halol emas bu harom bo'ladi ular nima qilyapti musulmonni molini talayapti shuning şu uchun azizlar ko'zimizni ochaylik bugun meni bolam unday emas meni qo'shnim unday emas demasdan har bir narsada hushyorlik har bir insonni mo'minning farosati hisoblanadi ularni bitta sizlarga taktikasini aytaman taktikasi shunaqa eslab qoling hozir qarang bir raqamlar aytamanda bir ikki uch to'rt besh olti yetti oltmish sakkiz qirq yetti bir yuz sakson ikki uch yuz oltmish besh yetti yuz o'n ikki bir ming sakson uch sakkiz yuz oltmish besh olti ming to'qqiz yuz qirq yetti qaysi birini eslab qoldingiz yetti sonigacha tushundingizmi islomni o'rgataman degan narsa ham ularda bir ikki uch to'rt besh olti yetti endi bu buyog'i bo'ldi sen deydi jihodda onangni ham tanimaysan otangni ham tanimaysan deb tuqqan onasiga ham qurol ko'tarishga e olib boryapti men ko'p joyda aytyapman o'ttiz uch million aholi bo'lsa hammamiz shu narsadan boshqa xalqlarda bo'lmagan bitta holat bor misol uchun mana shu pichoq bıçağı bo'lsa pichoqni uzatbor desa tig'i bilan uzatilmaydi to'g'rimi nima uchun chunki aslida buni tagida ostida hadis turadi rasuli alayhissalotu vasallam kim bir mo'minga tig' o'qtalsa u iymondan ajraydi deganlar nohaq tig' o'qtalsa bizni e'tiqodimizda hattoki oddiy ad odatiy uy sharoitida ham pichoqni o'qtalmasdan uzatiladi bu ham yoshlar uchun katta ibrat ibratbo'ladi payg'ambar alayhisalotu vasallam alloh taolo aytdiki va amma bi robbika fahaddis ey nabiy sollallohu alayhi vasallam ummatlaringizga olloh taolo ne'mat qilib bergan ne'matlarni nomma nom sanab bering eslating dedilar chunki eslashlik musulmonni hushyorlikka chaqiradi azizlar bitta tahoratxona qurishga qancha ruxsati qiyin edi birgina viloyatni o'zida men toshkent viloyatida yurganimda alloh rahmat qilsin do'stimiz akamiz xayrli odamlar ko'p masjidlarni ochilishiga sababchi bo'ldi alloh shu insonni ham rahmatiga olsin hozir ish boshlagan qozi domlamizga ham alloh bundan ham barakotlini hayotni va faoliyatni kasbikorlarga yaxshiliklarni davomiy qilsin mana shu joyda biz baravar jamlanishimiz kerak birlashishimiz kerak nima uchun payg'ambar alayhisalotu vasallam sahobalar biz birga rasululloh bilan safarga chiqdik taomlanadigan bo'ldik birimiz qo'y so'ydik birimiz uni terisini ichiladigan bo'ldik rasululloh aytdilarki men o'tin terib kelaman dedilar vahiy kelib turgan zot shunda aytishdiki yo rasululloh biz buni sizsiz ham eplaymiz deganda de, meni ajratmanglar dedilar meni ajratmanglar dedilar demak rasulullohni oldilarida biz kimmiz hech kimmiz mana shu masjidni ham hasharida labbay deb chiqib ho moddiy ho ma'naviy ho duosi bilan ishtirok etganlar bor alloh taolo o'zi ajrlarini ko'paytirib bersin muvaffaqiyatli go'zal hayotni nasib elsin alloh subhana va taolo bu yerda qiyomatga qadar hatmi qur'onlarni alloh taolo davomiy qilsin biz niyat qilamiz mana yani shu yerdan inshaalloh yana ulamolar ko'plab chiqadi nodirxon hori buvani alloh rahmat qilsin lutfullohxon aka u kishi bizni otamiz bilan ishlashgan bizni dodalarimiz bilan ishlashgan biz ham endi to'rtinchi beshinchi avlodmiz mana shu xizmatda Ta alloh taolo o'zi bardavom qilsin bizni endi bobolarimiz bilan ishlashgan odamlar oqqo'rg'ondan biz, biz faqat yaxshi insonlar chiqqanini bilamiz mana do'stimiz saidbakir domlamiz mana domirod masjidida xizmatda u kishi ham alloh taolo u kishiga ham barakotli yaxshi bir <laughs> faoliyatni ato qilsin nusratulla akamiz mana shu oqqo'rg'ondan shu nodirxon qora <laughs> nabiralari endi oxirgi so'zimizni shu yerda muxtasar <laughs> qilamizda aytamiz hech kim mahzum bo'lmasin hamma havas qiladi ahli ilmni hurmat qilasizlar yaxshi ko'rasizlar <laughs> qani endi meni bolam ham qori bo'lsa olim bo'lsa deymiz alloh niyatlarimizga yetkazsin lekin hayotda qori bo'lish imon bo'lish farz degani emas hayotda halol pokiza yashash farz hayotda musulmonga yordam qilib yashash bu fazilat mallam odamlardan ko'rgan yaxshiligingizga minnatdorchilik bildiravering u insonni yana yaxshiligi ko'payadi payg'ambar alayhisalotu vasallam davrlarida bir nihoyatda baquvvat bilaklari kuchga to'lgan yigit o'tuvdi sahobalar aytishdi qani endi shu yigit dedi ollohni yo'lida bir kuchini sarflasa janglarda bo'lsa deyishganda de, aytdilarki sizlar shunday shunday deb o'ylaysizlarmi agar kishi erta tongdan tursa halol rizqiga oilamni rizqiga sabab bo'laman desa fa bu ham ollohni yo'lida dedilar maqtanmasa bu ham ollohni yo'lida birovga tilanmayman desa bu ham ollohni yo'lida dedilar endi hammaga bir man ham boyligimni ko'rsatib qo'yaman desa faafi sabili shayton endi bu shaytonni yo'lida dedilar alloh taolo bundan asrasin alloh taolo jomilarni yana muborak qilsin mana shu joyda xizmat qilayotgan ustoz domlalarimizdan odiljon domlaga barakotli go'zal faoliyatni alloh nasib aylasin yoshlar domlamizni etaklarini mahkam ushlang qandaydir bir savol tug'ildimi domladan so'rang domla juda judayam ilmli judayam bir farosatli yaxshi bir imom domlalarimizdan endi bu noodatiy uchrashuv bo'lgani uchun marhamat kimda qanday savollar borr <laughs> <laughs> savol bormi bormi meni ismim mar ismingiz nima aytigme